Fizika tabiat va borliq haqidagi fan bo'lib, u tabiatda uchraydigan moddalar va qonuniyatlarni o'rganuvchi fandir. Fizika tabiiy fan bo'lishiga qaramasdan, undagi qonuniyatlar va hisob-kitoblar aniqlikka asoslangan. Fizikaning ikki bo'limi bo'lib, bu nazariy va eksperimental fizika deyiladi. Aslida fizik qonuniyatlar va fizik jarayonlar inson hayotining ajralmas qismi hisoblanadi. Fan va tarix ko'rsatuvining bugungi sonida O'zbekistonda fizika fanining rivojlanishi va taraqqiyot bosqichlari haqida so'z yuritamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Tarixiy manbalarga ko'ra, 19. asrning oxirlarida o'rkamizda mavjud bo'lgan madrasalarda hikmatshunoslik, ya'ni fizika fanidan bilimlar berilgan. 1890 yilda Toshkent, Qo'qon, Buxoro, Samarqand va Farg'onada, keyinchalik boshqa hududlardagi maktablarda o'qitila boshlangan. 1922 yilda birinchi fizika kimyo darsliklari Husayn Niyoziy tomonidan, 1929 yilda Abdulla Shunosiyning fizika qo'llanmasi nashr etilib, bu nashrlar o'zbek maktablari uchun o'sha davrning muhim darsliklari sifatida xizmat qildi. O'zbekistonda fizika fani qadim zamonlardan rivojlanib kelgan. Albatta, u paytda hozirgidaqa chuqur analiz qiladigan matematik apparatlar, ularni analiz qiladigan yo'llar bo'lmagan. Lekin o'sha sodda yo'llar bilan bo'lsa ham fizikani o'sha vaqtda analiz qilib berib, nimaga shunday voqealar bo'layotgani, nima uchun shunday jarayonlar bo'layotgani tushuntirib berishga harakat qilishgan. Shulardan bittasi Beruniy bobomiz. O'sha davrlarda yerni aylanishi, o'z o'qida aylanishi va yerni dumaloq ekanligini, yulduzlarni aylanishi, quyosh sistemasi to'g'risidagi ma'lumotlarni kuzatishlar orqali va unda bo'layotgan jarayonlar va yerning dumaloqligini esa okeanda kemada ketayotib uning qabarligi orqali o'lchab, topib, aytib bergan. Va shunday jarayonlardan kelib chiqqan holda minerallarni o'rgangan u. Minerallarni o'rgangan vaqtida minerallarda ximiyaviy jarayonlarni o'rganish bilan bir vaqtning o'zida fizik jarayonlarni ham o'rganib borgan. Va kristallar bir holatdan ikkinchi holatga o'tishini va bir moddadan ikkinchi modda paydo bo'lishini, u ximiyaviy yo'l bilan paydo bo'lishi yoki kristallar ximiya yo'llari bilan paydo bo'lishini o'sha vaqtlarda ko'rsatib bergan. Keyinchalik Beruniy bobomizga Ibn Sino bobomiz qo'shilishganda Xorazmda ular Ma'mun akademiyasida birgalashib yangi moddalarni kashf qila boshlashgan. Yangi kristallar tuzilishi. Ularni izlanishlari natijasida hozirgi paytda dunyoga mashhur bo'lgan hozir Samarqand, Buxoro va boshqa joylardagi koshinlar, shularni kraskasi deymiz, haligi bo'yoqlari qo'ylab topilgan. O'zi fizika fani mutaxassis sohiblari boshqa fanlardan biroz ajralib turadi. Hattoki fizika lirika degan gap ham bor. Ba'zan lirikaga yaqin, ba'zan san'atga yaqin, ba'zan texnikaga yaqin, ba'zan texnologiyaga yaqin. Har xil, hattoki fiziklarning ichida shoirlar bor, filosoflar bor. Lekin hayot tajribasi shuni ko'rsatadiki, fizika fani bir tomondan juda oddiy fan. Ikkinchi tomondan murakkab fan. Oddiyligi shundan iboratki, fizika fani tabiatning eng oddiy ko'rinishini, oddiy harakatlarini o'rganadi-da. Masalan, ximiya, biologiya fanlari ancha murakkab. Chunki ular o'sha materiyaning eng murakkab formasini o'rganadi. A fizika fani oddiy. Mana jonsiz tabiatdagi jismlarning o'zaro ta'siri deysizmi? Ularning harakati deysizmi? Yoki mana bizni o'tmishdagi juda ko'p allomalarimiz, Mirzo Ulug'bekni olsak ham, Beruniyni olsak ham, ular ham shu fizika faniga o'zlarining katta hissalarini qo'shib ketgan. Masalan, yerni dumaloq ekanligini dunyoda birinchi bo'lib Beruniy aniqlagan-ku. Juda oddiy. U
Garizont kengligida bir nuqtani oladida, tog' etagida o'sha nuqtaga nazar soladi. Sekin-sekin toqqa ko'tarilib, o'sha nuqtaga qarasa, u nuqta yaqinlashgandek bo'ladi. To'g'rirog'i garizont kengayib boryapti-da. O'sha garizontning kengayib borish asosida, demak, Beruniy fikr qiladiki, demak, yer tekis emas ekan. Yer aslida dumaloq shaklda ekan, deb yerning dumaloq shaklda ekanligini shu bobo qalonimiz birinchilardan bo'lib aytib o'tgan. Yoki Mirzo Ulug'bek ularning hammasi astronomiyada qilgan ishlari hammasi o'sha fizika fanining asoslariga asoslangan. Ya'ni ular 1050 ga yaqin yulduzning koordinatalarini juda yuqori aniqlikda o'sha davrdagi imkoniyatlardan kelib chiqqan holda o'sha jiddiy ko'rag'oni ya'ni yulduzlar xaritasini to'pladilar. Bu kitoblari bir necha tillarga tarjima qilinib, juda vaqtining eng olamshumul ishlaridan bo'lgan. Va hozirgi kunga qadar ularni o'sha aniqlagan aniqligi hozirgi zamon jihozlari bilan aniqligiga juda ham yaqin. Bu degani o'sha vaqtdagi bobo kalonlarimizni qo'llagan metodikasini qay darajada, ya'ni ilmiy asoslangan tajribalar o'tkazishligini demak yuqori darajaga olib chiqqanligidan dalolat berib turibdi. Keyinchalik olimlarimiz har xil joylarga O'zbekistondan borib o'rganib kelib, o'qib kelib, O'zbekistonda ham rivojlana boshlagan. Ayniqsa endi tan olmasa iloji yo'q. Mustaqillik yillarida rivojlandik. Undan oldin Oktyabr revolyutsiyasidan keyin Sovet davlati paydo bo'lgan vaqtida Sovet davlati butun Sovet davlatida fanni rivojlantirishga e'tibor berganligi kabi sababli O'zbekistonda ham fanni rivojlanishiga katta hissa qo'shdi. Shu jumladan fizika fani ham rivojlandi. Mamlakatimizda fizika fani o'tgan asrning 20-30 yillarida taraqqiy eta boshladi. 1943 yilda Fanlar akademiyasi tashkil etilib, unda fizikaga doir institutlar ham yaratiladi. Va aynan mana shu fizika institutlarida mamlakat ilm-fanning muhim tarmoqlaridan biri fizika sohasidagi tadqiqotlar va albatta ilmiy jarayonlar rivojlanib boraveradi. Hozirgi kunda esa mana fizika o'sha o'zining rivojlanish, o'sha 1000 yillik rivojlanish, sekin-sekin rivojlanish asosida endi albatta ancha murakkab ko'rinishga ega bo'lib ketdi. Ya'ni boshida bu oddiy mikroelektronika bo'lsa, hozir endi nanotexnologiyaga o'tib ketdik. Mana shu asosda bizni fizika texnika institutimiz ham o'sha respublikamizda fizika sohasida ochilgan eng dastlabki ilmiy tadqiqot institutlaridan hisoblanadi. Keyinchalik bu institut tarkibidan shu hozirgi kundagi mana Fanlar akademiyasidagi yadro fizika instituti ajralib chiqqan, o'sha vaqtda elektronika instituti deb nomlanardi, hozirgi kunda ion plazma va lazer texnologiyalari instituti mana shu fizika texnika institutidan ajralib chiqqan. Mana biz yaqinda Fanlar akademiyasini va fizika texnika institutining 80 yilligini nishonladik. Ya'ni biz institutimizning demak paydo bo'lganiga 80 yil va Fanlar akademiyasi ham o'sha 80 yillik o'zining yubileyini nishonlab o'tdi. Shu o'rinda endi hozir bizning laboratoriyamiz shu mana bizga hozir 61 yil bo'lyapti, ya'ni 60 yildan oshdi. Shu davrda mana demak institut paydo bo'lgandan keyin 20 yillar o'tgandan keyin bizni laboratoriya tashkil etiladi. Bu laboratoriyasi yarim o'tkazish kristallarini o'stirish laboratoriyasi. Rahmatli ustozimiz Saidov Muhtad Safarbayevich bu laboratoriyaga asos solganlar. U kishi akademik, fizika matematika fanlari doktori, professor. Demak, juda fizika sohasini rivojlanishida juda katta hissalari bor. Ular nafaqat shu laboratoriya rahbari, balkim shu elektronika institutining direktori lavozimida ishlaganlar, Fanlar akademiyasida ilmiy kotib lavozimida ishlaganlar va shu bilan birgalikda shu bizning laboratoriyaga rahbarlik qilib, shu yerdagi ishlarni yuritib, boshqosh bo'lib kelganlar. Endi u kishi dunyoga mashhur olimlardan biri, juda ko'p chet ellarda ularning ishlarini e'tirof etishgan, ko'plab xalqaro miqyosdagi konferensiyalarni mana Hindistonda deysizmi, Koreyada, Yaponiyada deysizmi yoki Amerikada ular boshchilik qilib o'zlari o'tkazganlar. Keyinchalik u kishining ishlarini u kishining ukalari, professor, fan doktori Amin Safarbayevich olib bordilar. Amin Safarbayevich kishining ham
hayot faoliyati, ilm fandagi hayot izlari juda ajoyib. O'ziga yarasha bir katta hayot maktabini o'tganlar. O kishining ustozlari Alfyorov Jaris Ivanovich, Nobel mukofotining laureati Sankt-Peterburgda. Amin Safarovich o'zining doktorlik dissertatsiya ishini o'sha Alfyorov qo'lida bajarib, o'sha maktabni ilmlarini olib kelib, Toshkentda bu yerda demak fizika texnika institutida mana shu laboratoriyani rivojlanishiga juda katta hissa qo'shgan. Fizika fanining rivojida albatta endi bir chekkadan ularni sanab o'tish juda qiyin. Asosan bu bizning institutimiz tashkil qilishda Starodubtsev degan olim, keyin Sodiq Azimovich, Azimov, Muxtor Safarovich, Saidovlarni hissasi juda katta. Ular mana yarmatgashlar yo'nalishini Muxtor Safarovich, Saidov ochgan. Starodubtsev institutni tashkil qilgan. Lampa ishlab chiqarish yo'nalishi bo'yicha Arifov Ubay Arifovich yaxshi ish olib borgan. Keyin yadro fizikasini Sodiq Azimovich Azimov tashkil qilgan, keyin uni Ulug'bek G'ulomov, G'afur G'ulomov o'g'li Ulug'bek G'ulom davom qildirgan. Keyinchalik u yerda Behzod Sadiqovich davom qildirib ish olib borgan. Hozir Behzod Sadiqovich Fanlar akademiyasining prezidenti. Uni prezidentlik davomida juda katta ishlar olib borildi. Hozirgi vaqtda ko'p olimlarni aytish mumkin, teoretik olimlar bor. Endi bizlar asosan mana bu kristallar yo'nalishi bo'yicha, fizikasi bo'yicha ishlaganimiz uchun shular bilan kristall yo'nalishlari bo'yicha shug'ullanamiz. Bizani shu Leningradda, hozirgi Sankt-Peterburg, Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida fizika texnika instituti bor. Shular bilan nima aloqalarimiz bor ilmiy ishlar bo'yicha. Keyin boshqa davlatlar, masalan, Ozarbayjon bilan qo'limizdan kelgancha mana shu sohani rivojlantirishga hissamizni qo'shyapmiz. Ba'zi natijalarimizga natijalar bo'yicha bizga boshqa dunyo olimlari erishgan natijalar bilan tenglashadi. Mana shu chunki biz mana shu professor Amin Safarbay Saidov rahbarligida mana shu qattiq qorishmalarni olishning yangi modeli yaratilganda bu ochig'ini aytishim mumkin, boshqa dunyo olimlari bunaqa qattiq qorishmalarni olisha olmaydi. Biz mana shu suyuq fazali epitaksiya usulida olinadi bu narsa i bu narsaning tarkibi o'zgaruvchan bo'lib chiqadi. Mana shu 10 mikron o'stirsak, 10 mikron davomida u o'zgaradi tarkibi. O'zgarib yuzaga o'sha kerakli bo'lgan tarkibda chiqadi. Mana shu hisobiga biz epitaksiyal o'stirilgan qatlamdanimizdan day hosil bo'ladigan nuqsonlarni 10^6, 10^5 kvadrat santimetrda hisoblanadi. Bular 1 kvadrat santimetrdagi nuqsonlarning soni. Mana shu 10^6, 10^5, ya'ni 100 mingdan milliontalar atrofida bo'ladi. Bu yomon natija emas. Mana shunaqa ilmiy ishlar bilan biz shug'ullanamiz. Mani ilmiy ishim quyosh elementlari bo'yicha bo'lgan. Ilmiy ishimni asosiy materiali galliy arseniydi bo'lgan. Galliy arseniydi asosan quyosh elementlarini ishlab chiqarishga asoslangan kosmosda ishlatiladigan quyosh elementlari. Bu kosmosda ishlatiladigan quyosh elementlari foydalanish koeffitsiyenti yuqori bo'lgani uchun shu galliy arseniydi qo'llanilgan. Lekin mustaqillikdan keyin bizning O'zbekistonda kosmos bilan shug'ullanadigan tashkilot bo'lmaganligi uchun keyin biz shu quyosh elementlarini kremniy asosida o'rgana boshladik. Hozirgi vaqtda o'sha kristallarni yangi kristallarni o'stirish, ya'ni yarim o'tkazgich kristallarni o'stirish borasida mana shu laboratoriyada olimlarimiz shug'ullanyapti. Hozirgi vaqtda mana shu Said Amin Safarbayich boshchiligida juda ko'p yarim o'tkazgich materiallar olingan, yangi yarim o'tkazgich materiallar, ular ham quyosh elementlari uchun, ham yog'du diodlari, ya'ni svetodiod deymiz, shularni ishlab chiqarish uchun, fotopriyomniklarni ishlab chiqarish uchun juda ma'qul bo'lgan materiallar chiqarilyapti. Dunyoda yo'q hali, unaqa materiallarni ko'pchilik joyda olishmagan. Shu jumladan men ham shu laboratoriyada o'lchash ishlarini olib borishda, shu kristallarni o'rganish
borasida ilmiy ishlar olib bordim. Olmos yubka qatlamlarini olish bilan shug'ullandik. Olmos yubka qatlamlari ularda asosida oq nurlanuvchi yog'diodlar, ya'ni svetodiodlarni ham olishga muvaffaq bo'ldik. Fizika sohasidagi har bir yutuq va kashfiyot bevosita insoniyat taraqqiyoti uchun xizmat qiladi. Fizikaning rivojlanishi, ishlab chiqarish, iqtisodiyot, tibbiyot, umuman mamlakat taraqqiyoti uchun muhim bo'lgan tarmoqlarning rivojlanishiga zamin yaratadi. Hozirgi kunda hayot uchun eng dolzarb bo'lgan muammolardan biri nima? Bu energetika muammosi. Bizda asosan energiya nima hisobidan olamizmi? Elektr energiyasini. Bu gaz yoqamiz. To'g'rimi? Ko'mir yoqamiz. Mazut yoqamiz va buning oqibatida atmosferani ifloslantiramiz. Shunday emasmi? Mana hozir keyingi kunlarda statistika bo'yicha Toshkent shahridagi havoning iflosligi darajasi juda yuqori bo'lib ketdi. Nima uchun? Mana shu biz atmosferaga bu uglevodorod energiyalarini yoqish oqibatida atmosferamiz iflosanyapti. Lekin fotoenergetikadan foydalansak-chi, quyosh nuridan foydalansak-chi, u holda demak atmosferaning zaharlanishi kamayadi. Bu butun insonlar hayoti uchun yaxshi, tabiat uchun yaxshi, ekologiya uchun yaxshi, sog'liq uchun yaxshi. Lekin buning uchun ana o'sha quyosh nurini elektr energiyasiga aylantirib beruvchi faol, effektiv elementlarni yaratish kerak. Bu elementlar bor hozirgi kunda. Masalan, kremni asosida ishlab chiqiladi. Yoki yuqorida aytganimizdek, galliy arsenid moddasi asosida ishlab chiqarishimiz mumkin. Kremni asosidagi elementlarning foydalanish koeffitsiyenti o'rtacha hozirgi kunda 20%ga yaqin. Arsenid galliyniki undan yuqori, masalan, 25-26%. Va hozirgi kunda, demak, boshqa moddalar ham paydo bo'lyapti. Lekin alal oqibat bular nimaga kelib taqaladi? O'sha ishlab chiqilayotgan elementlarimizning tannarxi qanaqa? Ya'ni umumiy foydalanishga o'shani rentabelligi bormi? O'shani ko'p jihatdan ishlatsak, demak, ishlab chiqayotgan elektr energiyamizning tannarxi yuqori bo'lib ketmaydimi? Ana shuning uchun fotoenergetikadagi hozirgi kundagi muammolardan bittasi, ya'ni o'sha fotoenergetik usul bilan ishlab chiqiladigan energiyaning tannarxi. Demak, bu alal oqibat kelib texnologiyaga va o'sha elementlarda ishlatiladigan moddaga bog'liq. Demak, shunday moddalar borki, ularning narxi oltin narxidan yuqori. Endi, lekin bunday moddalar bizga juda effektiv elementlarni ishlab chiqarishimizga imkon beradi. Ikkinchi tomondan mana fanning yutug'i shundan iboratki, lekin aynan o'sha moddalarni bizga ko'p miqdori kerak emas ekan. Qalinligi millimetrning mingdan bir ulushlarida, ya'ni mikrometr qalinliklardagi qatlamgina ishlar ekan, qolgan qatlam ishlamaydi. Demak, o'sha qimmatli moddalarni biz arzon takliklarga o'stirsak, unda biz yuqori sifatga ega bo'lgan elementlarni ishlab chiqishimiz mumkin. Lekin tabiat shunaqaki, siz xohlagan moddani xohlagan boshqa modda ustiga o'stira olmaysiz. Sifatli narsa chiqmaydi. Ana bu yerda Amin Safarovich laboratoriyani tashkil etib oldiga maqsad qo'yganda asosiy maqsadlardan biri shundan iborat bo'lganki, hozirgi kunda ko'p ishlab chiqarilgan arzon kremniy tagliklariga o'sha qimmatbaho boshqa yarim o'tkazish moddalarini o'stirish. Ana shu sohada hozirgi kunda ular 15 ga yaqin shunaqa yangi turdagi yarim o'tkazish moddalarini o'stirib o'stirish mumkin ekanligini amaliyotda ko'rsatdilar. U shunday moddalar demak sintez qilib olindi va ularning xususiyatlari tekshirilib, mana ularda o'sha ikki xil nurlanish effektini biz amalga oshirdik. Bundan tashqari bunday moddalar boshqa bir qancha boshqa effektlarni ham berishligi aniq bo'ldi. Masalan, fotoelementdan tashqari balkim biz moddani qizdirganimizda o'sha issiqlik hisobi ham elektr energiya hosil bo'lishi mumkin. Ya'ni bu termovoltaik elementlar deyiladi. Demak, o'sha qattiq qorishmalar asosida biz termovoltaik elementlarni ixtiro qilishimiz mumkin. Dunyoda mana materiallar, har xil materiallar bor. Materiallar kristal ko'rinishda bo'ladi, amorf ko'rinishda bo'ladi, gaz simon ko'rinishda bo'ladi va suyuqlik ko'rinishida bo'ladi.
gazsimon ko'rinishda mana bizning atmosferamiz kislorod, vodorod va shunga o'xshagan argon, azot bular gazsimon moddalar. Suyuq moddalar bu suv, masalan, neft mahsulotlari, shunga o'xshagan mahsulotlar. Amorf moddalar bular mana oyna, shisha, masalan, bizning nimamizga oynalarimizga qo'yiladigan shisha, xuddi shunga o'xshagan narsalar bular amorf moddalar, bular kristall emas. A kristall moddalar mana biz eng ko'p ishlatadiganimiz masalan novat. Novat xuddi shunga o'xshagan bizning kristallarimiz endi u 3 o'lchamga ega bo'ladi. 3 o'lchamli kristall tuzilishiga ega. Bular shuning uchun ham kristall deyiladi. Amorfda uni o'lchami bo'lmaydi, 3 o'lcham bo'lmaydi. O'lchamlar bo'ladi. U o'lcham kristall tuzilish o'lcham emas. Kristallda yana kristallni amorfdan farqi kristallar erish nuqtasi var, temperaturasi. Ma'lum bir temperaturada eriydi va o'sha temperaturada qotadi. Amorf moddalar ma'lum bir erish temperaturasi yo'q. Sekin temperatura oshib borgan sari ular suyuqlanib yumshab ketaveradi. Masalan, mum. Mum xuddi shunaqa amorf modda. Uni ma'lum bir aniq temperaturasi yo'q, sekin hariqlaydi. Hozirgi kunda mana bizda juda ommaviy bo'lib ketdi yoritish lampalarimiz. Oldin qanaqa lampalardan ishlatardik? Ya'ni nakal, ya'ni volfram nakalli lampalar bo'lib, ularning quvvati 100 vat, 150 vat bo'lardi. Hozirgi kunda biz endi luminescent lampalardan foydalanyapmizki, bularning quvvati 8-10 vat atrofida. Ya'ni oldingisiga nisbatan 10 barobar elektr energiyasini tejayapmiz. Mana shu o'rinda aytish joizki, rahmatli o'sha Yarsevanch Alshorovning bir gaplari bor edi. Agar butun dunyoda o'sha yoritish tizimlarini biz o'sha svetodiodlar asosida o'tsak, shu ya'ni tejamkor. To bu dunyo miqyosida 100 ta atom elektr stansiyasining energiyasini tejagan bo'lar edik. Mana hozirgi kunda o'sha narsa o'sha hayotga qo'llanildi. Oldin bu muammo edi, hozirgi kunda qo'llanildi. Bu nima asosda bunga erishdik? Bu galliy bilan azot birikmasidan tashkil topgan galliy nitrit moddasi bor. Hozirgi kundagi barcha o'sha svetodiodlarimiz o'sha galliy nitrit asosida ishlab chiqiladi. Lekin uning narxi, masalan, kremniyga nisbatan qariyb 2000 barobar qimmatdir. Chunki u tabiatda uchramaydi. Uning olish texnologiyasi ancha murakkab. Lekin u bizga oq nurni bermaydi. U ko'k nur beradi. Ko'k nurni luminofor modda yutib, uni yana u boshqa nurlarni hosil qiladi va oqibatda oq nur yuzaga keladi. Endi bu yerda boshqa muammo bor. Masalan, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, o'sha lampalarimiz bizda hozirgi kunda 2 yil, 3 yilda kuyib qolyapti, ishdan chiqyapti. Nima uchun? Chunki bu yerda hali texnologiya yetarli darajada mukammallashtirilmagan. Shu sababdan ham mana biz laboratoriyamizda ma'lum bir o'sha yo'nalishlardan bittasi shundan iboratki, aynan oq nur beradigan energiya tejamkor, kam elektr energiya sarflaydigan svetodiodlarni ixtiro qilish. Hozirgi kunimizda 11 ta laboratoriyamiz qolgan. O'sha 11 ta laboratoriyamizda kollektorlar bo'yicha, fotoelementlar bo'yicha, masalan, datchiklar bo'yicha, masalan, o'sha yer qimirlashlarini sezuvchilik datchiklar, radiatsiya sezuvchilik haqida bitta datchik yaratadigan laboratoriyamiz bor masalan. Quyosh elementlari bo'yicha yo'nalishlarimiz bor. Kollektorlar bo'yicha alohida o'rganadigan va nazariy teoretik nazariy yo'nalish bo'yicha o'qitadigan bitta yo'nalishlarimiz bor. Undan tashqari, masalan, o'sha yadro bo'yicha, yadro bo'yicha o'sha kosmoslarga tegishli bo'lgan, yadroga tegishli bo'lgan xususiyatlarni o'rganadigan yana bitta laboratoriyamiz bor. Bu laboratoriyalarni hammasi ham o'sha fizika texnika instituti ochilishidan beri faoliyat yuritib kelyapti. Fanni rivojlanishida dastavval mana biz qomusiy allomalar deymiz. Hozirgi kunda masalan fizika fan sohasidagi olim desak biz qomusiy alloma deymiz. Nima deganimiz bu? Chunki ular umuman tabiat shunoslik bo'yicha hozirgi kundagi bo'linib ketgan barcha fanlar yo'nalishida ish olib borishgan. Masalan mana Mirzo Ulug'bekni olaylik. Mirzo Ulug'bekning ular ham katta bir maktab asoschisi, to'g'rimi? Qanchadan qancha shogirdlari chiqqan. Ularning o'zlari ham, shogirdlari ham
astronomiya bo'yicha, fizika fani bo'yicha, matematika fani bo'yicha, geografiya fani bo'yicha, ya'ni umumiy tabiiy fanlar oldingi vaqtda bir butun bo'lib rivojlangan. Biz hozir mana maktabning ham boshlang'ich sinfi qanaqa bo'ladi? Tabiatshunoslikda. Hozirgi kunda science deb kiritilyapti. Uning ichida demak, o'sha fizika, ximiya, biologiya, geografiya. Mana shu fanlar majmuasi hozirgi kunda 1-sinfdan to 6-sinfgacha science yoki tabiatshunoslik deb o'qitiladi. Xuddi sizning savolingizga javob shundan iborat. Bu keyinchalik rivojlanib, fan rivojlanib, tarmoqlanib, undagi ma'lumotlar, qonuniyatlar kengayib borgan sari, keyin sekin-sekin vaqt o'tishi bilan alohida-alohida fanlar yuzaga keldi. Masalan, o'sha o'lik tabiatni o'rganuvchi, qonuniyatlarni o'rganuvchi, ya'ni bu borliqdagi materiyaning xususiyatlari, uning formalari, o'sha shakllari orasidagi munosabatlar, oddiy jismlar, jismlarning harakati va hokazo. Fizika fani sifatida yuzaga keldi. Yoki moddalarning bir-biriga aylanishi, bir moddadan ikkinchi moddani sintez qilib olish, reaksiyaga kirish, ximiya fanining rivojlanishi, yo bo'lmasam o'simliklar, hayvonot olami, biologiya fanining rivojlanishi, yoki geografiya fan, ani ko'ryapsizmi? Demak, fan rivojlanish asnosida qanchalik tushunchalar, g'oyalar, bilimlar oshib borsa, demak, u tarmoqlanib boradi. Ana xuddi shuningdek fizika fani ham hozirgi kunda tarmoqlanib ketgan. Ya'ni masalan, mexanika bo'limini o'qiymiz mana yoshligimizda, birinchi mexanika bo'limi bo'ladi, molekulyar fizika bo'limi bo'ladi, elektr, magnetizm, optika, atom, yadro fizikasi mana ko'ryapsizmi? Ya'ni fan rivojlangan sari u tarmoqlanib ketaveradi. Masalan, yarim o'tkazgichlar fizikasi katta fizikaning bir bo'limi o'ziga yarash. Mana o'sha umuman olganda dunyo miqyosida hozirgi olimlarning aksariyat qismi mana shu yarim o'tkazgichlar fizika sohasida ishlaydi. Nima uchun? Chunki bu soha bizning amaliyotimizga zarur bo'lgan asosiy kundalik turmush jihozlari ishlaydigan asos bo'yicha ishlaydi. Ya'ni o'sha jihozlar nima asosida ishlaydi? Ana o'sha mikroelektronika elementlari asosida ishlaydi. Barcha mikroelektronika elementlari asosan yarim o'tkazgichlar moddasi asosida ishlaydi. To'g'ri, u yerda metallar bor yoki boshqa moddalar bor, keramik moddalar bor, no ular asosan tok uzatib beruvchi yoki tokni to'suvchi va hokazo. Lekin asosiy funksiyani bu yarim o'tkazgich moddalari amalga oshiradi. Ana o'sha uchun, demak, maqsad qo'yilgan maqsadni qanday amalga oshiramiz? Qaysi yo'nalishda ish qilamiz? Va hokazo. Undan kelib chiqqan holda, demak, fizikani har xil yo'nalishlarga biz demak murojaat qilishimizga to'g'ri keladi. Fizika tabiiy fan bo'lishiga qaramasdan, unda falsafiy qarashlar va o'ziga xos jihatlar mavjud. Fizik olimlarning shunday gapi bor: uzoq yashash siri bu albatta o'ziga xos pokiza qalb bilandir. Ya'ni yaxshiliklarni o'ylovchi insonlar uzoq umr ko'rishadi. Yaxshiliklar ichra yashashingizni tilab, bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.